Assalomu alaykum, hurmatli o'rganuvchilar. Bugungi darsimiz elektr toki hisoblanadi. Elektr toki nima va u qanday ishlaydi? Elektr toki bu tartibsiz zarralarning tartibli harakati hisoblanadi. Bu elektr toki hayotimizda, faoliyatimizda ko'p uchraydi. Mana bu ko'pincha yoritish uchun, telefonimizni zaryadi uchun va qo'shimcha televizor uchun, kompyuter uchun, barcha uchun elektr manbalaridan ta'minot olinishi hisoblanadi. Bunda elektr toki asosan biz hozirgi hayotimizda eng asosiy omillardan bittasi hisoblanadi. Elektr toki. Elektr toki endi qanday bo'ladi? Elektr toki ikki turga bo'linadi: doimiy va o'zgaruvchi. Doimiy tok manbalarimiz bu biz hayotimizda ko'p foydalanib kelayotgan akkumulyator, telefonlarimiz zaryadlari va boshqa qurilmalar hisoblanadi. Bu qurilmalarning quvvati doimiy tok hisoblanadi. Doimiy tokda bizda nima uchun doimiy? Doimiy tok nima uchun doimiyligiga asosiy sabab doim unda plus va minus zarralar hisoblanadi borligi. Plus va minus tokimiz borligi uchun doimiy u plus va minusi bitta joyda turadi. Ya'ni bunda akkumulyator yoki batareykalarimizni misol keltirishimiz mumkin. Batareykalarimizda doim plusi bir tomon, minusi bir tomon hisoblanadi. Uni hech qachon o'zgarishi bo'lmaydi. Agarda biz o'zgarish bo'lmasligi uchun bu o'zgarmaydigan toklarimiz o'zgarmas, ya'ni doimiy tok hisoblanadi. O'zgaruvchi toklarimiz esa bu ham hayotimizda keng faoliyat olib borayotgan hisoblanadi, keng foydalanayotganimiz. Bu tok, ya'ni bu o'z-o'zidan razvedkalarimizdagi toklarni misol keltirishimiz mumkin. Endi sizlarda savol bo'lishi mumkin: qanday qilib biz telefonimizdagi zaryadlarimiz o'zgarmas, bu foydalanayotgan tokimiz o'zgaruvchan? Demak, bunda asosan birinchi narsamizga e'tibor beradigan narsamiz, o'zgaruvchi tokni o'zgarmasga aylantiramiz va quvvatga yuboramiz. O'zgarmas tokni o'zgaruvchiga aylantiramiz va quvvatdan foydalanamiz. Xuddi shu asosda biz elektr tokidan hayotimizda keng foydalanamiz. Buning uchun bizga yordam beradi qanday qilib bu toklarni o'lchaymiz va qanday qilib ularni boshqaramiz. Bu elektr tokini boshqarishda bizda asosan bizga eng keng yordam beruvchi qurilma bizda bu mana bu qurilmamiz hisoblanadi. Bunda biz asosan toklarni o'lchaymiz, tok kuchi va tok yoki tok bor yoki yo'q, simlardagi zamikaniya, ya'ni tutashishlarni oldini olish uchun keng qamrovli holatlari uchun bu yerda tester qurilmamiz qo'limizda turibdi. Bu qurilma orqali asosan faoliyatimizni bu qurilma orqali boshqaramiz va elektr toki bilan muomalani shu qurilma orqali qilamiz. Bizda elektr toki bilan muomala qilishda asosan bunda tok kuchi va kuchlanishi, tok kuchi amperda, tok kuchlanishi voltda o'lchanadi. Bu oddiygina arifmetika yoki fizika qonunlarida yoki fizika kitoblaridan o'qib bilib olishimiz mumkin. Bizda asosan o'rganadigan tok bilan muomala qiladiganimizni biz mana bu qurilma bilan muomala qilamiz. Endi biz yana bir to'xtalib o'tadiganimizda tokni boshqarish qanday hisoblanadi? Tokni boshqarish uchun biz eng birinchi qarshiliklarga e'tibor beramiz. Qarshiliklar endi qanday hisoblanadi? Biz qarshiliklar bunda bizda birinchi narsa qarshiliklarimiz bunday hisoblanadi. Bu qarshiliklarimizni birinchi navbatda toklarga qarshilik qiladi o'z nomidan kelib chiqib. Bu ya'ni 5 volt kelayotgan tokni 1.5 volt yoki 2 voltga tushirishimiz kerak. Xuddi shunda mana bu qarshilik qurilmalarimiz ayniqsa yordam beradi. Bularning nomi texnik tilda rezistorlar deb nomlanadi. Ya'ni bu qarshilik hisoblanadi. Qarshiliklarimiz endi yana boshqa turlari ham bor. Reostatlar deyiladi. U reostatlar nima? Reostatlar bu qarshiliklar o'zgaruvchi qarshilik. Mana bu bo'limdagi qarshilik 10 kilo ohm bo'ladigan bo'lsa, keyingi o'lchaydigan qarshiliklarimiz ularni boshqarish mumkin. Aynan bu bitta
karşılık hisoblanmaydi. Reostatlar, reostatlar bu o'zgaruvchi qarshilik hisoblanadi. O'zgaruvchi qarshilik deganda nimani hisob tushunamiz? Ya'ni qarshiliklarimiz o'zgaradi. Misol uchun o'sha qarshiligimizni olib turib 1 klumpli yoki 10 klumpligini qo'yganimizda faqat u 10 klump bo'yicha qoladi. Bu bo'lsa, boshqaramiz shunda o'zgariladi. Bunda hayotimizda juda ko'p uchratishimiz mumkin. Bunda misol keltirishimiz mumkin. Hayotimizdagi video magnitofonlar yoki avtomobilimiz video magnitofonlarini misol keltirishimiz mumkin va ovozni balandlantirib pasaytirishda ushbu reostatni buraganimizda o'sha reostatni burasak ovoz pasayadi, balandlanadi. Ya'ni bu qarshilik o'zgarishining hisobiga hammasi yuz beradi. Shundan kelib chiqib, avtomobilimiz yoki boshqa turdagi reostatlarimizni qo'llanishi mumkin. Bugungi darsimiz o'rganganlarimiz shulardan iborat, ya'ni reostat, elektr, elektr nima va o'zgaruvchi qarshiliklar, rezistorlar hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.